So'mning valyuta bozoridagi almashuv kursining qadrsizlanishi ehtimoli past. O'zbekiston Markaziy banki 13-aprelda e'lon qilgan axborotda milliy valyuta bo'lmish so'm qadrining valyuta bozoridagi holatiga ana shunday baho beriladi. O'zbekistonda aprel oyi davomida so'm almashuv kursining qadrsizlanishi kuzatilib, sodda til bilan aytganda 1 AQSh dollari narxi 9700 so'mga chiqqan, ya'ni so'mning almashuv kursi qadri 2,7% pasaygan. Albatta, koronavirus pandemiyasi fonida dunyo iqtisodiyotida jiddiy muammolar yuzaga chiqmoqda. Hattoki navbatdagi yirik xalqaro iqtisodiy inqiroz yetilib kelayotgani to'g'risida ham bashoratlar aytilmoqda. Markaziy bank axborotida ham u qadar jiddiy bo'lmasa-da, O'zbekiston iqtisodiyotida muammolar paydo bo'layotgani aytiladi. Jumladan, axborotda koronavirusning tarqalishi ortidan hamkor davlatlar va O'zbekistonning o'zida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar tufayli savdo operatsiyalarining sekinlashishi, eksport va import hajmining qisqarishi, tabiiyki, ichki valyuta bozorida faollikning pasaygani ma'lum qilinadi. Markaziy bank tarqatgan ma'lumotlarga ko'ra, mart oyida eksport tushumlari hajmi fevral oyiga nisbatan 10% kamaygan. Qozog'iston va Rossiya milliy valyutalari kursining qadrsizlanishi tufayli O'zbekistonda yuborilayotgan pul o'tkazmalari ham ozaygan. Aniq raqamlarda aytiladigan bo'lsa, mart oyida O'zbekistonga xorijdan 296 million dollar yuborilgan. Bu fevral oyidagi hajmga nisbatan 23% kam. Aprel oyining 8 ish kunida esa pul o'tkazmalari hajmi mart oyining mos davriga nisbatan 3 barobarga qisqargan. Buning ortidan ichki valyuta bozorida xorijiy valyutaga talab kuchaygan va fuqarolar tomonidan valyuta sotib olish tendensiyasi yuzaga kelgan. Markaziy bank mart oyida xorijiy valyutani sotib olish hajmining oylik o'sishi 45% tashkil etgani, aprel oyining 8 ish kunida esa mart oyining mos davriga nisbatan bu holat 28% ko'payganini ma'lum qilmoqda. Aniqroq aytganda, xorijdan valyuta o'tkazmalarining cheklanishi ortidan o'zbekistonliklar dollar kabi ommabop chet el valyutalarini yanada ko'proq sotib olishga tushgan. Yuqorida tilga olingan omillar tabiiy ravishda o'zbek so'mining almashinuv kursi qadriga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Biroq Markaziy bank so'm almashinuv kursining qadrsizlanishi ehtimolini past darajada baholamoqda va u keltirgan prognozlarga ko'ra valyuta bozoridagi o'zgarishlar qisqa vaqt davom etadi xolos. BBC so'm almashuv kursi qadrining muvozanatda qolishi ehtimoli qanchalik yuqori ekanini o'rganish maqsadida iqtisodchilarga murojaat qildi. Iqtisodchi Saparboy Jubayev asosiy eksport qiluvchi korxonalar va banklar davlatga tegishli bo'lgani, davlatning moliya va bank tizimlariga ta'siri kuchliligi sababli ham qo'shni Qozog'iston va Rossiyaning milliy valyutalari 10% ziyodga arzonlashib ketgan bir paytda o'zbek so'mining qadri atigi 2,7% tushganini aytadi. Jubayev erkin valyuta kursini aniqlash uchun erkin valyuta bozorini tashkil qilish, erkin banklar tizimi va erkin korxonalar tizimini yaratish zarurligini ta'kidlaydi. Iqtisodchi Ilhom Eminovning so'zlariga ko'ra, Markaziy bank 13-aprel kuni tarqatgan axborotdagi raqamlarni to'liq asoslangan deyish mumkin. Uning ma'lum qilishicha, aksar o'zbekistonliklar pul jamg'armalarini dollarda saqlaydi va epidemiya sababli odamlar ana shu pul jamg'armalarini sarflashga majbur bo'lmoqda. Uy joy va avtomashina sotib olish kabi qimmat xaridlar ham dollarda amalga oshiriladi, ammo epidemiya paytida bunday xaridlar keyinga qoldiriladi yoki ulardan umuman voz kechiladi. Qisqacha aytganda, dollarga nisbatan talab pasaymoqda, deydi Eminov. Iqtisodchining fikricha, chet eldan valyuta kelishi kamaygani bilan odamlar jamg'arib qo'ygan dollarini so'mga almashtirib, oziq-ovqat xarid qilmoqda va mana shu ikki omil bir-birini qoplab, valyuta bozorida keskin o'zgarishlar yuz bermayotir. Ilhom Eminov hozirgi vaqtdagi dollar kursi ko'tarilishini yangi muvozanatni qidirish holati o'laroq baholashini aytadi. Bundan tashqari, Eminovning ma'lum qilishicha, O'zbekiston hukumatining aholiga keng ko'lamli yordam pullari tarqatishidan hozircha darak yo'q. Shunday ekan, aholi qo'lida ortiqcha pul paydo bo'lishi va iqtisodiyotdagi milliy valyuta massasining keskin ortishi kuzatilmaydi va so'mning qadri tushib ketishi ehtimoli ham pastligicha qoladi, deya izohlaydi Ilhom Eminov. Siyosiy iqtisodchi Bahrom Rajabovning so'zlariga ko'ra, Markaziy bankning tahlilida jon bor. Biroq u almashuv kursiga ortiqcha pul massasidan tashqari
ta'sir qiladigan omillarga yanada kengroq izoh beradi. Rajabovning tushuntirishicha, importga bo'lgan talabning o'zgarishi, mehnat muhojirlaridan keladigan valyuta o'tkazmalari, kreditlar va xorijiy investitsiyalar hamda savdo sheriklari milliy valyutalar kurslaridagi o'zgarishlar ham O'zbekiston ichki valyuta bozoriga ta'sir o'tkazadi. U mehnat muhojirlaridan kelayotgan pul jo'natmalari hajmi Jahon banki taxminiga ko'ra 50% dan ko'proqqa qisqarishi kutilayotgani, savdo sekinlashib, inqiroz tufayli rivojlangan davlatlar rivojlanayotgan mamlakatlar iqtisodiyotiga tikilgan 100 milliard dollarga teng mablag'ni olib chiqib ketayotganini aytadi. Rajabov yuqorida tilga olingan va neft bozoridagi inqiroz sabab rubl qadrining tushib ketishi ortidan O'zbekistonning asosiy savdo hamkori va mehnat muhojirlarini qabul qilayotgan muhim mamlakat bo'lmish Rossiya iqtisodiyotida yuzaga kelgan qiyinchiliklar kabi omillar o'zbek so'mi qadriga ta'sir etmay qolmasligini ma'lum qiladi. Rajabovning fikricha, agar Markaziy bank so'mning qadri tushmaydi deyayotgan bo'lsa, demak u valyuta almashuv kursini so'mning ushlab turmoqchi degan taxminga kelish mumkin. Iqtisodchi Markaziy bank avvallar ham valyutani sotib, so'mning qadrini sunniy mustahkamlaganini esga oladi va ushbu monetar siyosat bekor qilingandan so'ng so'mning almashuv kursi keskin o'sganini ta'kidlaydi. Rajabovning xulosa qilishicha, almashuv kursi qadri avval sunniy ushlab turilgani bois so'm shu paytga qadar yetarlicha devalvatsiyaga uchramagan va agar valyuta bozorida yana sunniy muvozanat yaratilmasa, so'mning qadri tushishi tabiiy holatdir.